Qayerga borsang motivatsiya. Instagramda motivatsiya, oddiy hayotda kultivatsiya. Ey bandai musulmon, senlarda baxib yurgani bir ne'mat emas-ku men, ha? Voy, adajon, muncha nolaverasiz. Bir chiroyli hayot yashayotgan bo'lsangiz, manga ham oson emas. Ihe, qiynalib ketyapsanmi? Qaynalik qilsam, qaynatalik qilsam, sen qilgan ishlarni bor o'rdaylo. Qilib o'tirib qilib qolaman, tushundingmi? O'rnimga bir kun qaynata olib ko'rchi. Xo'p bo'ladi de, adajon. Bir kunga rolimizni almashdik, jonim, sabr qilib turasiz. Ey, yo'q, zay, kerak emas. Yolvoraman. O'rdaklo. Paypog'im yuvib qo'yish. Xo'p bo'ladi, dadajon. O'zi yuvmaganimiz paypag'ingiz qoldi-ya. Zay, turing, bir romantika qilik. G'alati bo'lar ekan, ey. Turing zay, nozlanma. Ota mehnatda o'lkayapti, ota mehnatda o'lkayapti. Men senlarni baqaman deb chachimda chach qolmadi. Senlar bag'da bervazari? Ver, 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 ver. Ver, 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 ver. Meni qiynashma! Zay, qaydan menga barbekyu burger yoqishini bildingiz? Barbekyu zo'rda, onangnamgir. Xo'sh bo'lsin. Öp, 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 öp. Onang demgurlar. Senlar bu yerda barbekyu burger, meni ota og'zimdan oq ko'pik kelib o'tiribdi. Hayotimni xoramini chiqarishma! Olib kel, olib kel barbekyu burger, olib kel, olib kel, olib kel. Men senlarga ro'zg'or olib kelib beraman. Ye xotin. Ye, sen yesang men xursand bo'laman. Men sen dadangman, ulim. Unda sen ye xotin. Iya, men ham dadangman, jon o'lim. Unda meni suyukli xotinim qani? Sport bilim bulag'i, o'quvchining o'rtog'i. Chol ota, Hey! a pensiya keldi, qo'l qo'yib bering. O, kahrazda rejalashtirib qo'ygan bunda ishlarim bordi. Rultin alovda ekanda bag'a. Ha ota, plastikka pul tushdi, qo'l qo'yib bersangiz bo'ldi. Mana o'g'lim, rahmat. Yu! Assalomu alaykum, dunyodagi eng saxiy, eng qo'li ochiq adajonim. Menga tulkilik qilma, o'rdaklu. Asl basharangni bilaman. Plastikka pensiya tushdida, tulki. Adajon, bir ikkita kamlarim bor edi. Qulpinaylar ham yomon yetilib qolibdi, o'g'lim. Yomon chanqab ketdim. Jonim, choy ber. Mana adajon, o'zi bir piyola choy qilganiga siz uchun panerim o'lmaydi. Qaynatamni sog'indim, suratiga ovundim. Axir men qaynatamni sog'indim, yo'llariga qarab ovundim. 700 ming pul odamni o'rdakdan tulkiga aylantiraverar ekan. Kiyinib chog'ona qizim, bir qaynatalik qilib erisam eribman, ha? Ketdik dada. Qisib o'tirasan o'g'lim, ha? Adajon, yuring, indinimdan hozir chiroyli chiroyli kiyimlarga tanlaymiz. Ketdik, onasini emsin. O'ladigan dunyoga bir kiyim olaylik. Ketdik, ketdik. Adajon, mana buni qarang chiroyliligini. Mehribonchiligingni qara, ona qizim, endi qadringga yetmasam nonko'r olay. Vau, adajon! Voh. Gul bo'lib yuring, qirchillama bo'lib yuring. Bo'ydoqlarda yuraman, ona qizim, ketdik. Mana shundan dingillatchi, jon o'g'lim. Ke qizim, ona qizim, sen duo qilib qo'ying, ha. Loving o'rdak lo'mas ekan, g'uncha lov ekan. Jonim, keling. Adajon, qo'lingizni olib turing. Men buni qarang, sizga oldim hammasini, bitta ko'ringchi. Menga cho'tmas tekinxo'rlar. Shunday teskari duo qilaman, bir umr kasang yoqarmaydi. O'rdak lov, keyingi oygacha pensiyamni ham jay, pensiyamni jayga qo'y. Indinimda o'ldi degan nom chiqaraman. Indinimda o'laman. Aytuvdim hozir shu adizdan har balo kutsa bo'ladi, lekin siz meni gapimga hech qachon ishonmaysiz. Ja unchalik emasdir, E jonim. shunchalik, mana o'z qadamlarimga yetib ko'rdingizmi? Faqat lekin rahmini keltirib, "Ah!" baqirishib bilaladingiz har doim. Ye, ha o'lim ertamatanda odamni xursand qilib urishyapsizlar. O'rdak lov bilan ajrashyapsanmi deyman. Bo'lmasa ko'chlaringni toshib yuboring, ha? Mana. Ana, ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi? Ey dada, odam yuzini yerga qaratdingiz-u. Suyukli xotinim oltin nima degan odam bo'ldim men? Iye, arpangni homiribmanmi? Sutdek oppoq insonni qoralashyapsan. Men nima qilibman, a? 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 Ya unda bu nima? Qo'yvaring, maktabga kech qolyapman o'zi. Мальчик, где твоя папа? А, где? Papa вот. Ana, dada deyapti. Bag'i chatoq bo'ldi-yu. Bu nusxani qaydan topishding? Kim menga o'xshasa o'g'lim bo'larmidi-yu? Sen maktabga bormadingmi? Men maktabga ketayotgandim. Buni odam qo'limdan yetalab olib keldi. O'zingiz nimaga 3 kundan beri uyga bormayapsiz, dada? Ayam bilsa bunday qiladi. Bular ham sizni dada deyapti. Bular sizga kim, dadajon? Yu, texnologiya. Texnologiya. Eh, ada. Bitta bitta o'g'limsan dirdingiz. Yagonamsan dirdingiz. Bugun ko'nglimni rosa og'ritdingiz, ada. Voh, yuring. O'z xotinimdan boshqa hech kimga kerak emas ekanman. Qilmang, jonim. Erkak bitta gapiradi, jon o'g'lim, sen bitta bitta o'g'limsan. Faqat Toshkentda. DNK qilamiz. DNK qilamiz. Denka, nima qilsak qilamiz? Denkam o'zingmi? Sen turqin g'urg'ur o'rdaklar kelmasingdan oldin o'g'lim bilan munosabatim mana shunday edi. Bunday qilib rahna soldingmi? Men ham seni hayotingga rahna solaman. Bir-birimizniki ochishmi? Ha? Bugun sirlar fosh bo'ladigan kun. Добро пожаловать, ona qizim burga ber. Marhamat. Labbay, adajon. Assalomu alaykum. Bir umr xizmatingizdaman. Satimjon aka, bu suyingizmi? Bugun kimni uli kim, kimni xotini kimligini aniq ro'shan qilamiz. Hamma denkaga. Denkaga! Soqolingiz qani? Nima bu, tarvuzmi? Tarvuz? Adajon. Senlar kundan kunga baxtli bo'lyapsan, men kundan kunga ado bo'lyapman, ichim tugayapti. Uyingdan erkak chaqir birorta. Chaqir! Keling, tog'a. Seni qayning o'lib ketuvdi-yu, bag'da seni kim qiynayapti? Hech bo'lmasa o'rtoqlarimni oldida muncha hurmat qilgin, jon o'g'lim. Bu cholchi 10 ta qaynanadan battar. Ha, yurchi. Tog'a, keling. Xudo tog'a, xotiningni tog'asi tog'ayu, bizniki eshak po'qimi? Tog'a ham kelib mana yerda polosda ko'tni achib o'tirsin bizga o'xshab. Bo'ldi, asabiylashmay, quda mana shu yerda ham o'tiraveramanmi? Qarang xudo, g'iybat bo'lmasin-u. Mana shu to'nim deltilganiga 10 kun bo'ldi. Tikib beray dadajon demaydi-ya. Tog'a, bu tikishni bilmaydi-da. To'n mayli, ertamatandan dadajon ko'kka aytvang demaydimi kelin degan. Kechasi bilan uxlamaymiz, o'zim uyg'otmayman-da tog'a. A nima kino ko'rib chiqamiz-da? Ash kinodan biz ham ko'raylik. 40 yildan beri yolg'izlik jonimga tegib ketdi. Xudo tog'a, qizingizni olib keting, qizingiz menga yoqmaydi. Ola shaq-shaq qo'shib shaq-shaq gap qaytaradi. Tili kilda hartimga o'xshaydi. "Aa!" deb gap qaytaradi. Tikmasin, o'zim tikib olaman. Bunaqa tili uni. Meni ham uvalim bor. Meni ham Bo'ldi, adajon, актёрский qilmaymanga. Sizni yolg'iz deb o'g'lingiz bilan mahalladagi Mastura kinoga uylab qo'ymoqchi edik. Bo'ldi, ketsam ketaveraman. Turing, tog'a. Ona qizim. Qizim meni jannatim. Endi bu odam ham xato qiladi-yu. Qarg'anida erkaligingni ko'tarasan-da qizim. Hamma ayb buni ko'zing o'ynamay ulgurdi. Ko'zingga qo'lim tiqib, lo'ngga qoqamda degizib qo'yaman. Big'illataman. Bo'ldi qizim, kiyininglar. Qayerga ketadi? Masturanikiga to'nimni ham o'zim tikib olaman, Masturani ham o'zim baxtli qilaman o'g'lim. Ketdik.